Bagina родной ukangmi, hoji, deydi. Oybek, yo'q, sani ayinamidan tushgan, o'shaning uchun uka qo'yganman. Земляк miz biz, hoji akam. Bilat. Man samarqandlikman, qo'taq. Biz bir joydanmiz. Hoji akam bilan bizni palagimiz bitta yerda. Palaga tozalarmiz. Endi manga qara, Oh. o'zi aslida qilgan emas, aytgan qoladi bolaga. Qilgan emas, aytgan qoladi baloga o'zi aslida. Zek tog'a, hamma yo'g'ing yetarli, puling bor, nima keragi bor demaysizmi siz ham? Topishi zo'r. O, man ming marta aytdim, aralashma, aralashma deb. Meni aytdiki, гадой san sen, o'chir ovozingni deb, hali qiluvdi dedim. O'lib ketdi. Nima bo'lsa bo'ldi. Ana qizingiz keldi, Zek tog'a. Nechinchisi edi bu? Qizimki, ikkita opang bilan o'tiribmiz. Samolarda ochilgan kulgi. Katta opasi keldi. Mana kichkina singling keldi, hoji. Ha, baribir bosh opamiz sizni biladi. Munajimga o'xshab akillamang biladi. Hoji aka, assalomu alaykum. Xorazmga degan manja opamiz sizsiz. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Men bunga nima bor bu yerda? Men bunga. Hayotli, rahmat. Opang bilan urushma, ey qizim. O'tiray, opang bilan urushma, opang bo'ladi. San shoh, Urushma opang bilan. Ey shoh. Oh, Ishon, shundoq payt keladi, mana shu TikTokda o'tirish uchun mana shu bolaga salom berasan. Nimaga? Ozod, man yashab yurganing uchun-da. Yashab Opang yurganim bo'ladi uchun bu bu sani, bolaga e? salom beramanmi? Ha, mana shu TikTokda nafas olyapman. Ha, qizim, Ha, eshak qizim, ikkita. opang bo'ladi deyapman. Ha. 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 E, menga qara, bagina. Nurichka. Emasmi sani? Nimaga o'laman? Opajon, indamay o'tiring. Bu yerda hali ketyapti. Suhbat ketyapti. Ya, uyalmaysanmi? Qara, bagina. Uyating yo'q, uyalmaysanmi? Hozirgi zamonda nimadan uyalamiz? Indamay o'tiring. Endi yo'q, yo'q, to'xtagin, qaragin. Bular. Ey, jimtir, shoh. Ey, jimtir. Himoya shunda tergovga Andijonga bordingmi sen ham? Unisini aytmayman, hech narsa aytmayman, hech qachon. Bo'sh bo'ldi. O'sha muammoni men gapirmayin bo'ldi. O'zi arang Bu ham qutuladi. bo'lganmi bu yerda? E, bu главный. Ha, главный bu. Bilmaydi bular. Bu hozir mana o'sha guli bo'lmaganda bu ham tikka kirib ketadi. Qara, qara. Qara. Zohid sendan kattami, kichkinami? Shoh? Kim, Zohidmi? Ha. Ha. Mandan katta u, menimcha. Opangda, opangda mana bagina bilan egizak ular opang bo'ladi. Opang ular sani. U bularga san ko'p Qara, sakrama. gapimni yaxshilab Qizim? eshit. Gapimni yaxshilab eshit. Qaysi ma'noda gaplashyapsan men bilan? Ha? To'g'ri ma'noda opang bo'ladi, nima? To'g'ri ma'noda gaplashyapsan men bilan. Ha? Ha? Akalar, to'g'ri ma'noda like bosib turinglar. Birinchidan, mani bular bilan ishim yo'q. Bu qolgan qutganlari menga sikkanda bahor. Ikkinchidan, qarada Zek, ikkinchidan. Men bunga nimaga uyalmaysanmi deyapman, bilasanmi? Nega uyalmaysanmi deyapman. Nega uyalsin? O'zingni farzanding Kasbi-yu shunaqa buni. bo'lsa Nega ko'tara uyaladi olasanmi? kasbidan? O'zini kasbidan Ha, odam uyaladi. o'zingni farzanding shunaqa bo'lsa ko'tara olasanmi? Kim qotyapti? Ha? Kim qotdi? Vohot. Men qotdimmi? VPN o'chib qoldi. Menimcha. Odamlar, men qotdimmi? Ha, sen qotding. Va yaxshi endi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O, Malak seni maqtayapti, мужик deyapti, shoh. Мужик dedi. 1100 ta odam ichida Malak maqtadi. Ya aka, sizlarni xarakterlaring buni ko'tarayotgan bo'lishi mumkin, maniki ko'tara olmaydi aka. Mani nazarim ham ko'tara olmaydi buni. Voy, qara, xarakter deyapsan-da, qarab tur. Hozir masalan Maryam keldi. Ha. Man deyapti, Maryam aytyapti. Manga oq ko'ylak kiygizadigan, mani to'g'diradigan inson bo'lsa, Подписка bosmanglar, bosib turmushga qo'yinglar bunga, chiqaman bir deyapti. 200 odam. Tushunasanmi? Turmushga chiqaman deyapti. Hop. Mana endi qizligini pullab, ko'chalarda buzilib, kelib turib, endi mana qara. Endi haqiqiy hayot xohlayapti. Shuni, 21-asr. Ye, iloji yo'q. Ko'cha-kuyda har xil oq qora odam bor. Ye. Nima qilasan endi hozir? Hozir gapir mana. Agar hayotingdan to'ygan bo'lsang. Aka, man Zerikkan mana bo'lsang. bunga gapirish uchun nima, hayotdan to'yish kerakmi? Bunga gapirish uchun. Bir olish ekan endi, urush. San Man unga urishmayman, man bunga savol Yo'q, beryapman. Uyalmaysanmi Qizim. deyapman. Man buni so'kayotganim yo'q. Aka, Qizim. 1000 selfilar bo'lgan taqdirda ham, yozib Qizim. bergan taqdirda ham o'chirib turay. Jimay. Любой narsa bo'lgan taqdirda ham man bunga savol beryapman. Uyalmaysanmi deyapman. Borsin, xohlagan joyiga yozsin. Xohlagan joyiga. Man Nimadan chiqishaman, yozsin? aka. Kasbi shu Любой buni. tarafdan chiqishaman. Man xohlagan joyiga yozsin. Man bunga savol beryapman. Nima deb yozadi Uyalmaysanmi? sana bu? Nima deb yozsin? Jimay, Jimay. Qotag'imga 3 ga bir bosyapsanmi? Qo'y Bos qo'yma, pul topmoqchiman. Qotag'imga sani pul topmoqchi bo'lsang, bor, bor, pulingni top. Ya so'kinmay uygacha boryapti ovozingni. Pon uydalar ham eshityapti. Aka, men o'yinga kirdim-ku, bu yoqqa g'alvaga kirganim yo'q-ku. Mana bu xunasaga Biz nima o'yinga bor bu yerda, kirdik. aka? Mana ham o'ynamoqchimiz, u bos o'ynamoqchimiz. Bos o'ynamoqchimiz. Men o'ynamayman aka bunda. Hozir bos. Bos. Bo'pti, o'ynanglar, o'shani tortinglar, pullaringni. Jinnimi bu? Pullaringni qilinglar, xo'p, sog' bo'linglar. Nima unaqa singling? Bilmayman. Nima unaqa qiladi singling? Ha, xo'p deb yur, mencha san tortishaveradi. Nima unaqa qilasan? Mencha qoning qaynaveradi. Axir aka, men to'rtta nonga pul topgani kiraman. Man нахуй kerak bu. Mana biz ham shunga kirdik. E, Ye. San nimaga o'tirib olgansan, Zek? San. Man nima qilay? O'zi Ramazon oylarida tinchmisiz, Sadr og'a? Ro'za Ramazon oyidamizmi? Charchamayapsizmi, jigar, Rahmat. omonmisiz? Rahmat, nima gap? Hozir endi Qo'tag'imga baqirib chiqyapsan, qo'tag'im baqirib chiqyapsan, Sardor aka deb baqirib chiqyapsan. Aqldan ozib qolding, tentak pentak qoldingmi? Yo men bilan sikishib qoldingmi? Hozir endi bir battle o'ynab qo'yaylik endi, aka uka. Qo'tag'im bilan o'yna battle. Bara buyunamay kirib qolay seni. Kim edi bu qarg'a? Onangmi? Birga birga. Sardor og'ziga qarab gapiring. Bitta joyda o'tiray, iskirtay, bitta joyda o'tiray, yetim, bu yoqdan bu yoqqa yur odam, kallasini aylantirma. Kim edi bu? Onangmi bu? Nodir. Men buni onasi emas. Nodir. Siz kim? Bu buraya kaç bozuk ne? Au, men Noz. Siz kim? Noz, Noz, Noz. Men o'ynayman sizlar bilan. Biz gaplashib o'tirdik, men o'zi chiqaman. Bitta bo'ling tezroq. Mana qara, tema qilaylik ozgina. Ozgina tema qilaylik. Kim nima qilasiz? Ey, Ali Karol, men qo'shasan bu yoqqa, voy. Qani Ali Karom? Ali Karom. Buni kim qo'shdi buni? Kim qo'shdi? Men qo'shdim. Qachon o'ynayapti? Men shoh bilan bo'laman. Buni kim qo'shdi? Ey, ey, tashlab Qo'shadi. olganingni ko'tardim, ey, nima deysan? Buni kim qo'shdi? Men qo'shdim. To'q. Men qo'shdim. Nega qo'shding? Nega qo'shding? Nega qo'shding, ahmoq? Orqa orqa tashlayapti axir 46 marta. Men shoh bilan bo'laman, seni Bila, men buni ruchkasini olgan sarim, bloklagan sarim kelyapti. O'zi aktiving yo'q. Nima qilasan, uni olib kelib mani oramga tiqib. 56 marta tashlayapti axir. 56 marta tushunmayapti. Tashlasa, dumaloq galishga bor, dumaloq galishga bostirib отказ bersang bo'ldi, все, olamga ustidan tasha olmaydi. Ha, shunaqa qilaman. Это kola tichi. O'zingni aktiving yo'q, ey, o'zing zo'rg'a yuribsan, ey, bitta oyog'ingda. Tamerlan kim, Tamerlan? Nima qilasan uni? Ya tashadi-da, nima qilay, biladi. Ha, bu endi sen uni nimaga qo'shganingni men точно bilaman, lekin men hozir aytib o'tirib aytsam ham bo'laveradi. Bu Sardorni qo'shnisi, o'shaning uchun buni qo'shding sen Sardorga patqalimchilik qilib, qo'shdingiz patishi. U aytgan bo'lishi mumkin, qichqirdini ko'proq qo'shib turgin deb. Va menga qara, va qo'tag'imni yebsan, ey. San ham qichqirdi ham. Qichqirdi ham qo'tag'imni. Yuztalik. Man Hozir Sardor yuztalik. bilan, man Sardor bilan aloqa ham qilmayman. Alo alo qilib aloqa qilmayman. Man ko'rsam mana shu yerda ko'raman. Kartalaringga pul tashlab beryapti-yu. Man alo alo, man nomerini bilmayman. Mana shu vodiydagi ведущий lar orasida Sardorni козёл i sen bo'lasan. Kartaga pul tashlashi o'zi ham tashlamayapti. Boshqa O'zbekistondan tushgan o'sha kuni. Ha, u aytadi, tashlab beradi Ha, ukasi. boshqaga tasha, ukasiga Ha, xullas kimdir tashladi o'sha kun, bilmayman kim tashlagan.